Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadri baland qadrdon obunachilar. Mana, Xudo xohlasa, navbatdagi установка mizni ham yakunladik. Lokatsiyamiz Farg'ona viloyati, Rishton tumani. O'zimizni gitara fasondagi darvozamizni o'rnatib berdik. Размер lari eni 360 ga, bo'yi 3 metr holatda chiqdi. Gitara лист lardan foydalandik. Xo'p, ikkita yoni 8 ga 6 1.5 стена, tag qismini швеллер qilib, alohida калитка li chiqdi. Ichiga ishlatilgan profillari ham 1.5 стена dan foydalangan. Лист larimiz 1.3 holatda chiqdi. Ruchkalarimiz zo'r. Краска lar Devo краска, avtomobilni moshinaga sepiladigan мокрый ni sal och variantida. Чёткий holatda chiqdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda telefon raqamlari bor, bemalol aloqa chiqsalaring bo'laveradi. Agar malol kelmasa, qiyin bo'lmasa, do'stlar, bittadan like bosib qo'yasizlar.